Qachon kelin ko'rgani boramiz? Bilmadim. Anazi keldi. Dadam menga shuncha xo'roz qand berdilar. Зато menga dadam 600 so'm pul berdilar. Menga hech kim hech nima bermadi. Ajab bo'pti. Ma senga. Rahmat. Qizlar, xinam qalay chiqibdi? Momo xola seni xinangni qo'yolmabdi. Meni ayam xinamni zo'r qo'ygan. Azini xinasi senikidan chiroyli. Qizlar, biz ham boraylik. Sizlarga nima bor, xotinlar xolasi, qizlarning hammasi bo'lib tavba. Qornimiz to'yarmidi? Oxiri olaylik. Ketdik, bor. Ajab qildik ya, qizlar. Bopladik. Nargiz xolanikiga boraylik, keyin kelin olgan. Ha, u boyku, kirgizmaydi. Unda Lobar kenayanikiga boraylik. U 5 yildan beri unikiga boramiz-ku. Зато u kirgizadi. Ketdik, ketdik. Ha, qizlar, kelin ko'rgan keldinglarmi? Hozir qudalar bor uyda. Kechqurun aylanib kelinglar. Aytdim-u, kirgizmaydi deb. O'shaning uchun ketdik Lobar opanikiga. Baxtli bo'ling. Qo'sha-qo'sha farzandlar bersin. Sizdan boshqa hech kim kirgizmaydi, kenayi. Yana sizlarmi? Уже uchinchi bolam keladi. Kelin hech yoqamadi. Mayli, kelin, biza ketdik. Voy! Bolalarni kim kirgizdi? Azi! Bitta to'g'ri kiraman degandi.